Hop, 26 yangicha Traverse keldi, американский. Orqalarini 5.55 farasiga o'xshashib ketar ekan. Ichki balonlari var, chiroyli mashina ekan. Hop. Сиденья lar капитанский сиденья. Salonlari ajoyib. Ekran panellari ham zo'r. Haqiqatdan chiroyli mashina chiqibdi. 2026 yangicha versiya bu. Hozir ko'tarib ko'ramiz teylarini. Chiroyli, chiroyli mashina. Chiroyli ishlab chiqarishgan. Narxini 63 ming, 64 ming atrofida deyishyapti. 63 ming manimchalik bo'lishi kerak. Xudo xohlasa ko'tarib ko'ramiz. Bizning avtosalonda ikkita bor. Kimga kerak bo'lsa, Sobir Rahim Devorga kelaverasizlar. Xudo xohlasa bor salonlarimizda.